City ta'm va hashamat uchrashgan manzil. Har bir lagan mahorat, har bir taom sifat, har bir mehmon biz uchun qadrlidir. Plov City osh markazida sizni haqiqiy premium ta'm kutmoqda. To'y oshi, choyxona oshi, zig'ir osh. Biz oddiy taom emas, unutilmas taassurot taqdim etamiz. Plov City'da yuqori sifatli xizmat, shinam va zamonaviy interyer, mehmonlar uchun alohida e'tibor, poklik, sifat va haqiqiy milliy ta'm. Bu yerda har bir tashrif alohida zavq, har bir yutum esa haqiqiy lazzat. Ming bora eshitgandan ko'ra bir marta tatib ko'ring. Plov City premium oshning haqiqiy manzili. Sizni samimiyat va mazali ta'mlar bilan kutamiz.